Assalomu alaykum barchaga. Bilamizki, ko'pchilik Excel foydalanuvchilari odatda mana bunaqa formula kiritilgan yacheykalarni himoyalash maqsadida ularga parollar qo'yib qo'yishadi. Yoki deylik tashqi bir manbadan yuklab olingan ma'lum bir fayllar ichida mana shunaqa yacheykalar parollangan bo'lishi mumkin va ma'lum muddatdan keyin deylik mana shu formulalarga o'zgartirish kiritishga yoki ularni deylik umuman o'chirib tashlashga to'g'ri kelishi mumkin. Bunda agar biz parolni bilmaydigan bo'lsak, bu formulalarga o'zgartirish kirita olmaymiz. Hozir ko'rsak, mana formula yoziladigan qatorda ham mana shu formulasi bor yacheykalarimiz ustiga borsam, umuman formulasi ko'rinmayapti. Yoki bu narsani o'chirmoqchi bo'lsam yoki ma'lum bir boshqa bir ma'lumot kiritmoqchi bo'lsam ham, bu yer parollanganligi uchun men bu narsani o'zgartira olmayapman. Bugungi video darsimizda mana shu narsani qadamma-qadam qanday qilib oddiy yo'lda mana shu parollarni olib tashlashni ko'rib o'tamiz. Xo'p, bu faylimizni yopamiz hozir. Va ko'rsak, bu narsa odatda mana shunaqa fayllarimizni bloklarini, ya'ni ana shu parollarni yechmoqchi bo'lganimizda robot stoliga qo'yib olish maqsadga muvofiq deb bilaman. Shuning uchun mana robot stoli turibdi. Va birinchi qilinadigan ish mana shu faylimiz kengaytmasini biz zip ko'rinishiga o'tkazishimiz kerak. Bilamiz, Excel fayllarni kengaytmasi mana bunaqa XLSX ko'rinishda bo'ladi. Va mana shu kengaytmani kelamiz, bu yerga o'ng tugmani bosib va buni qayta nomlash orqali qayta nomlashimiz mumkin. Xo'p, buning uchun lotinchada zip degan so'zni yozishim kerak. Enterni bosaman va buni bizdan o'zgarishni so'rayapti. Dani bosaman. Ko'rsak, mana bizni Excel faylimiz papka ko'rinishiga kelib qoldi. Ya'ni ziplangan papka ko'rinishiga kelib qoldi. Endi keyingi qadam, ya'ni ikkinchi qadamimiz bizda yangi bitta papka ochib olishim kerak bo'ladi. Bu papkani ochaman va buni nomini 2 deb nomlab qo'yaman. Ya'ni bu narsa adashmaslik uchun, ya'ni xohlagan nomingizni qo'yib olishingiz mumkin aslida. Lekin odatda men adashmaslik uchun qadamlarimni shunaqa 1-2 ko'rinishda yozib ketaman. Xo'p, endi ikkala papkani ochamiz. Hozir zip papkamizni ochadigan bo'lsak, mana bir qancha ana shu Excel faylimiz ichidagi qo'shimcha komponentlar chiqyapti. Biz mana bu XL papkasining ichiga kiramiz va bu yerda worksheets bor. Ya'ni bu worksheets nima? Hozir bu yerga ichiga kirib ko'rsak, mana birinchi va ikkinchi sheet turibdi, ya'ni list. Bu narsa aslida bizni mana bu ko'rinishdagi nomlarimiz, ya'ni yangi Excel mana fayl ochyapman, buni ko'ramiz. Ochsak, mana standart holatda ko'pchilikda list 1, list 2, list 3 turadi. Menda hozir list 1 bitta ochiladigan nastroykaga sozlab qo'yganman va mana bunday ko'rinishda ko'pchilikda bu narsa turadi. Yoki siz agar ana shu ishlatayotgan faylingiz bo'lsa, bir qancha listlar bo'lishi mumkin va bularning nomi turlicha bo'lishi mumkin. Faqatgina list 1, list 2 turmaydi. Biz holatdan kelib chiqib bularni qayta nomlab qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Shunga ham e'tibor berish kerak. Lekin garchi bu yerda turli xil nomdagi listlar tursa, masalan, kirim, chiqim, kassa va hokazo bo'lishiga qaramasdan, bizi mana bu faylimiz ichida bu sheet 1, sheet 2, ya'ni list 1, list 2 ko'rinishda turadi. Ya'ni qayta nomlangan ko'rinishda bo'lmaydi. Shunga e'tibor berish kerak. Xo'p, endi ikkinchi papkamizni ham ochib olamiz mana bunday ko'rinishda va odatda bularni men yonma-yon mana bunday qilib qo'yib olaman, joylab olaman. Endi agar siz qaysi listga parol qo'yilganligini bilsangiz, aynan ana shu listni o'zini o'zgartirishingiz mumkin. Agar bu narsani bilmaydigan bo'lsangiz, eng yaxshi tavsiya har bir listni, demak, ichiga kirib bu narsani tekshirib qo'yish maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, biz hozir bilmaymiz, deylik, birinchi listimizga yoki ikkinchi listimizga parol qo'yilganligini, shuning uchun bir boshdan bu narsani bajarib ketishni boshlayman. Buni ochamiz. Ochsak, bu hozir menda to'g'ridan-to'g'ri bloknotni ochdi. Sizda agar bu narsa avval bu amaliyot bajarilmagan bo'lsa, sizdan so'raydi, bloknotni ochaymi yoki Chrome'da ochaymi va hokazo qanaqadir variantlar beradi. Eng yaxshi variant mana shu bloknotni ochish hisoblanadi. Xo'p, endi bloknot ochilgandan keyin bizni qiladigan ikkinchi amaliyotimiz Ctrl F orqali mana qidiruv oynasini hosil qilishimiz kerak. Va men avval bu narsani yozganligim uchun mana protect so'zi chiqyapti. Yoki siz boshqatdan, demak, protect so'zini yozishingiz mumkin. Bu ana shu himoya degan so'z. Mana shuni biz umumiy mana shu kodlar ichidan topib olishimiz kerak. Bu narsani asli mana bunday qilib ko'z orqali qidirib topishga harakat qilish ham mumkin, lekin
kodlar ko'p bo'lgan vaqtda bu narsani topish bizdan ancha mushkul vazifa bo'lib qoladi. Shuning uchun protect so'zini mana bu yerga Ctrl F orqali, ya'ni find demak komandasi orqali topishimiz mumkin. Va bu yerda lupani bosamiz. Ko'rsak, bizni birinchi listimizda hech qanaqa protect so'zi topilmadi. Ya'ni birinchi listimizning hech qaysi yacheygasida bu narsa, demak, himoyalangan yacheykalar mavjud emas ekan. Xo'p, okey. Buni endi yopamiz. Endi ikkinchi listimizni ochib ko'ramiz. Va bunda ham Ctrl F va protect va poistni beradigan bo'lsak, mana bizda protection so'zi kelib chiqyapti. Endi mana shu protection so'zi ishtirok etgan birinchi qavsdan boshlab sekin-asta belgilab ketishimiz kerak. Mana shu yerda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ba'zi bir listlarda bu narsa qisqa, ba'zi bir listlarda uzun bo'ladi. Shuning uchun qadamma-qadam sekin-asta shiftni bosish orqali, strelkani o'ng tarafini bosish orqali biz mana bunday qilib yurib boramiz to ana shu qavs berkitilgungacha. Va buni delete orqali o'chirib tashlaymiz va bu faylimizni ikkinchi papkamiz ichiga saqlab olishimiz kerak. Buning uchun Ctrl S ni bossak ham bo'ladi yoki mana bu faylda mana сохранить как orqali ham amalga oshirsak bo'ladi. O'zi hozir bizni yo'limiz mana рабочий stoldagi ikkinchi papkaga ko'rinib turibdi. Va mana shunday holatda hech qanaqa o'zgartirish kiritmagan holatda сохранить ni bosaman. Bo'ldi. Bu narsani berkitaman. Ko'rsa mana ikkinchi papkamiz ichiga mana bu sheet 2 joylashib qolyapti. Endi bu sheet 2 mizni ushlaymiz va bu tarafga kopirovat qilib o'tkazamiz. Va bu yerda zamena so'raydi, da ni bosaman. Mana hozir bizning ikkinchi sheetimiz o'zgargan holat, ya'niki protection, ya'ni ana shu himoya olib tashlangan mana bu listimiz bu tarafga ko'chib qoldi. Endi bularni yopamiz va mana bu faylimiz kengaytmasini endi asl holatiga qaytarib olishimiz kerak. Buning uchun sichqonchani sekin-asta 2 marta bosish yoki ana shu komanda, ya'ni переименовать orqali qayta nomlab olishimiz mumkin. Va bu yerga yana XLSX ko'rinishidagi kengaytmani yozib qo'yamiz va da ni bosaman. Mana faylimiz asl holatiga qaytdi. Buni endi ochib ko'radigan bo'lsak, mana bizda hozir formula yozilgan yacheykalarimizdagi ana shu himoya paroli olib tashlangan bo'lyapti. Mana shunday qilib har qanaqa demak fayldagi parollarni olib tashlab bemalol ishimizni davom ettirsak bo'ladi.